Hammaga salom. Hammaga salom va bugun sizlar bilan Baysimsi. Bugun biz Artikra serverida yaxshiroq va qimmatbaho bo'lgan set yasaymiz. Qanunda let's go. Hozir bizga birinchi bo'lib nima kerak bo'ladi? Изумруд kerak bo'ladi. Изумруд, изумруд ham bor, ozmoz bo'lsa ham. Ha, bu ozmoz bo'ladi. Qanaqa? Bizda nima bor ekan? Bir hozir birinchi set yasab olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun bir ikkita kitob yo mini olishimiz kerak. Yo unbreaking olishga boramiz. Milliardlab villagerlar. Qani? Qani mini qayerda? Bu qaysida? Sharpness 5 da. Xo'sh, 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 xo'sh. Bizga nima kerak edi? Esimdan chiqib ketdi. Set yasab olamiz. Birinchi bo'lib ne bu yoqqa keldim set yasash uchun, o'zim ham bilmayman. Bilmayman o'zim. Papram. Obuna, like, подписаться qo'yishni esinglarda chiqarib beringlar. Hozir kelaman. Ha, bo'ldi, qaytdim. Xo'sh, mana yana oyoq kiyim. Eli bularni endi zacharlaymiz, enchanted qilamiz, ya'ni. Birinchi bo'lib hozir bizga kitob olish kerak. Kitob qaysi birida? Buni unbreaking olish kerak. Lekin mana kitob tekshiribdi. Beshta bularni endi sindirib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda qo'yib olamiz. Va yanaga sekin sekin sindirishni boshlaymiz va har bittasida uchta tushadi. Obuna, like bosinglar, qadrli, let's go. Xo'sh, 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 xo'sh. 5, 3, 3. 5 kere 3, u 5 bilan u 5 kitob berish kerak adashmasam. Da. Da, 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 da. Bizga unbreaking kerak, unbreaking. Xo'sh, xo'sh, bitta bor, ikkita bor, uchta bor, to'rtta bor. Mana to'rtta unbreaking. Endi yana nima kerak bo'ladi? Thorns kerak bo'ladi. Bu boshqa sehr, yo bu boshqa sehr, yo bu ham, yo bu ham boshqa sehr. Bu ham boshqa sehr. Bara, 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 вообще thorns. Hozir yana kofta siyop qo'yib, vashidagi thornsdagi vashi beraveradi. Yana bitta izvertab tugaydi. Bo'ldi, to'rtta thorns. Uch yarim, uch. Hozir bizga изумруд kerak. Yak, birinchi nima qilsak bo'ladi hozir? Изумруд topish kerak. Изумруд hozir uyga borsak, shu stajga spaderga boramiz. Like, obuna, подписывайтесь, esinglarda chiqmasin. Yana Timitim Destroy bor. Hozir nima qilaman deb, bu so'ljalab. Hozir kiyimlarni zacharda olib tashlaymiz. Olib tashlay olamiz birinchi navbatda. Keyin esa lapis bilan sehrlaymiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh, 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 yaxshi, yaxshi. Va albatta sehrlab bo'lgandan keyin video to'xtatib, ungacha esa xayr. Mana уже oyoq kiyimlarni yashab bo'ldik. Eng yaxshi oyoq kiyimni yasadik уже. Albatta, xo'sh, xo'sh, kiyamiz. Mana set tayyor. Endi bularga mending unbreaking yo. Txorni sehrlar qo'shib chiqamiz. Qadimda let's go. Birinchi navbatda uyga borib olishimizga to'g'ri keladi. Like, obuna, подписываться, tezroq 100 ta bo'laylik. Do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Albatta. Bu qilinishi bo'lgan ish. Qilishi kerak bo'lgan ish. Xo'sh, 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 xo'sh. Nima sotib olaman? Mending. Mending. Mending mana 10 donaga mending изумруд. 51 kitob ham kerak bo'ladi. Endi bularga mending yolaga meni qo'shib chiqamiz. Albatta, bu eng zo'r kitlardan biri bo'lyapti. Albatta, bu kitlarni keyingi videoda yashiraman. Albatta, desert qilib keyingi videoda yashiraman. Ungacha esa like, obuna bosib qo'yarsizlar. Уже mana setimiz tayyor, tap-taq. Endi tayyor desak ham bo'ladi. Men endi Ma'rufga yozyapman. Nima deb yozsa bo'ladi? Mana shuni yozaveramiz. Deb qo'ydim. Xo'sh. Shu. Впрочем, mening bu yerda obunachimiz ekan Umarov. Gaplarda bilib oldim. Ikkita obuna bo'ldim degan edi. Adashmasam, imperator qilichimiz bor. Bu yerda general qilicham bor, bu yerda norm qilicham bor. Hammaga xayr bo'ladi, video tugadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammaga xayr.